Qayd etishlik, o'tgan yillar mobaynida maktabgacha ta'lim tizimida faoliyat olib borayotgan rahbar va pedagog xodimlarning maktabgacha ta'lim muassasasiga ta'lim tarbiyaga mas'ul mutaxassislarning mehnatini rag'batlantirishga yetarlicha darajada e'tibor qaratilmagan. Masalan, 1993-yilga qadar maktabgacha ta'lim muassasalarining tarbiyachisi va umumta'lim maktablarining boshlang'ich sinf o'qituvchisining mehnatiga haq to'lash miqdori bir xil bo'lgan bo'lsa, hukumatning alohida qarorlari bilan hozirga qadar bir necha marta umumta'lim maktablari pedagog xodimlari mehnatiga haq to'lash miqdori oshirilgani holda maktabgacha ta'lim muassasalari xodimlarining ish haqi miqdorlari o'zgarishsiz qoldirilganligi hisobiga ularning o'rtacha ish haqi miqdori umumta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisiga nisbatan 60% ni tashkil etadi xolos. Bu esa o'z navbatida maktabgacha ta'lim muassasalari pedagog xodimlari iste'dodi, kasb mahorati va ish faoliyatida shaxsiy hissasi namoyon bo'lmasligiga hamda muassasaning pedagogik salohiyatini pasaytirishga olib kelgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat maktabgacha ta'lim muassasalarining ayrim xodimlari mehnatiga haq to'lash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori aynan maktabgacha ta'lim sohasida yuqorida qayd etilgan xato va kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida qabul qilingan. Mazkur qaror bilan maktabgacha ta'lim muassasalari ayrim xodimlarining ish haqi to'lovlari quyidagi miqdorlarda ikkita bosqichda oshirish ko'zda tutilgan. 2018-yil 1-martdan mudir, tarbiyachi, uslubchi, o'qituvchi, defektolog, psixolog, musiqa rahbari va tarbiyachi yordamchisi 30%ga. 2018-yil 1-sentyabrdan oliy ma'lumotga ega bo'lgan tayyorlov guruhi 5 yoshdan 6-7 yoshgacha tarbiyachisi, o'qituvchi, defektolog, psixolog 30%ga. Oliy yoki o'rta maxsus kasb-hunar pedagogik ma'lumotga ega bo'lgan tarbiyachi yordamchisi 20%ga. Maktabgacha ta'lim muassasasi mudiri 10%ga. Buning natijasida davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida mehnat qilayotgan jami 93555 nafar xodimlar, shundan 4908 nafar mudirlar, 3924 nafar oliy ma'lumotli tarbiyachilar, 39523 nafar o'rta maxsus ma'lumotli tarbiyachilar, 673 nafar metodist, 3765 nafar defektolog, 1450 nafar psixolog, 33259 nafar tarbiyachi yordamchilari va 7503 nafar musiqa rahbarlarining ish haqlari sezilarli darajada oshiriladi. Ushbu qarorda 2018-yil sentyabr oyidan boshlab oliy ma'lumotga ega bo'lgan tayyorlov guruhi 5 yoshdan 6-7 yoshgacha tarbiyachisi mehnatiga haq to'lashning bazaviy tarif stavkalari miqdori umumta'lim maktablari boshlang'ich sinflari o'qituvchilarining bazaviy tarif stavkalari miqdoriga tenglashtirilishi belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari qaror bilan maktabgacha yoshdagi bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasini oshirish maqsadida hamda qishloq joylardagi aholi turmush darajasini inobatga olgan holda Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod, Kasbi, Mirishkor, Qamashi, Chiroqchi, Nishon, Yakkabog' va G'uzor tumanlarida, Buxoro viloyatining Olot, Shofirkon, Qorako'l, Peshku va Romiton tumanlarida, Surxondaryo viloyatining Qiziriq, Muzrobod, Oltinsoy, Boysun, Qumqo'rg'on, Uzun, Sarosiyo tumanlarida joylashgan davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida 2023-yilning 1-yanvarigacha ota-onalar badal to'lovi miqdorini 50%ga kamaytirish nazarda tutilgan. Hukumatimiz tomonidan maktabgacha ta'lim tizimida mehnat qilayotgan xodimlarni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlanishi hamda qishloq hududlarda bog'chalar uchun ota-onalar to'lovining keskin pasaytirilishi maktabgacha yoshdagi bolalarni bog'chalarga qamrab olish darajasini oshirishga hamda maktabgacha ta'lim muassasalarida ta'lim tarbiya sifati va samaradorligini ta'minlashga xizmat qiladi.